Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Bugungi Xalq ta'lim vazirligining brifingi orqali ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktablarga, boshqa hududlardan borib ishlaydigan pedagoglarga ustamalar belgilash tartibiga to'xtalib o'tamiz. Ma'lumki, joriy yilning 11-yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining olis hududlardagi byudjet tashkilotlariga malakali mutaxassislarni jalb qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror imzolandi. Mazkur qarorga muvofiq olis hududga borib ishlovchi xodimlarga bir martalik kompensatsiya to'lovlari hamda har oylik ustamalar miqdori belgilab berildi. Mazkur masala yuzasidan Xalq ta'limi vazirligiga o'qituvchi va pedagoglardan ko'plab savollar kelib tushmoqda. Bugungi brifing orqali shularga to'xtalib o'tmoqchimiz. Dastlabki savol. Men 30 yil stajga ega rus tili fani o'qituvchisiman. 2020-yilning may oyida 54 yoshga to'ldim va pensiyaga chiqdim. Lekin hozirgacha maktabda ishlayapman. Pensiyadagi ikkinchi toifali o'qituvchilar ham olis hududga borsa, imtiyoz va ustamalar to'lanadimi? Javob. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021-yil 9-yanvar kuni imzolangan olis hududlardagi byudjet tashkilotlariga malakali mutaxassislarni jalb qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi 4940 sonli qaroriga muvofiq ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktablarda dars berish uchun boshqa hududlardan jalb qilingan faqatgina oliy va birinchi toifaga ega o'qituvchi pedagoglarning bazaviy tarif stavkalariga maxsus ustama hamda imtiyozlar belgilanadi. Ikkinchi toifali yoki toifasiz pedagoglarga ustama to'lash ko'zda tutilmagan. Keyingi savolda mutaxassisligi boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lgan, ma'lumoti oliy ikkinchi toifali o'qituvchining ham olis hududga borib dars o'tishi mumkinligi haqida so'ralgan. Yuqorida qayd etib o'tganimdek, prezidentning olis hududlardagi byudjet tashkilotlariga malakali mutaxassislarni jalb qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktablarda dars berish uchun boshqa hududlardan faqatgina oliy va birinchi toifaga ega o'qituvchi va pedagoglar dars berishi mumkin. Sizning holatingizda o'z ixtiyoringizga ko'ra mazkur maktablarda dars berishingiz mumkin bo'ladi. Biroq maxsus imtiyozlardan foydalana olmaysiz. Keyingi savol quyidagicha. Men Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida yashayman. Oliy toifali kimyo o'qituvchisiman. Ilmiy daraja magistr. Shu viloyatdan olis hududdan bo'sh ish o'rni bo'lsa o'ylab ko'rardim. Sababi Qarshi shahrida shu toifam bilan darsim to'liq emas. Javob. Siz Xalq ta'limi vazirligining yangi O'zbekiston ustozlari loyihasi doirasida 3w.ustozfondi.uz platformasi orqali ro'yxatdan o'tib, tanlovda ishtirok etishingiz hamda ta'lim sifati past maktablardagi vakant lavozimlarga ishga qabul qilinishingiz mumkin. Sizga yuqoridagi platformaga kirib tanlov shartlari hamda ta'lim sifati past, vakant lavozimlar mavjud, ta'lim muassasalari haqidagi ma'lumotlar bilan tanishib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Yana bir savol. Men Kitob tumanidan ingliz tili fani o'qituvchisiman. Toifam 1. Olis hududda ishlash niyatida edim. Bir martalik yordam puli, ustama, qachondan va kimlarga beriladi? Degan savol ekan. Javob. Xalq ta'limi vazirligi tomonidan yaratilgan 3w.ustozfondi.uz platformasi orqali ta'lim sifati past maktablar ro'yxati hamda ulardagi bo'sh ish o'rinlari haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 4940 sonli olis hududlardagi byudjet tashkilotlariga malakali mutaxassislarni jalb qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq olis hududlarda joylashgan byudjet tashkilotlariga boshqa hududlardan mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun kelgan oliy ma'lumotli mutaxassislarga bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravari miqdorida bir martalik boshlang'ich yordam puli hamda uy joylarni ijaraga olganlik, ijarada turganlik uchun bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravari miqdorida har oylik pul kompensatsiyasi beriladi. Qarorga ko'ra, 2021-yilning 1-martidan boshlab
ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktablarda dars berish uchun boshqa hududlardan jalb qilingan oliy va birinchi toifaga ega o'qituvchilarning bazaviy tarif stavkalariga bir ma'muriy hududiy birliklar doirasida boshqa tuman va shaharlardan kelib faoliyat yuritsa 50%, boshqa ma'muriy hududiy birlikdan kelib faoliyat yuritayotgan bo'lsa 100% ustamalar to'lanadi. Bunda ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktablarda dars berish uchun boshqa hududda kamida 1 yil ishlagan oliy va birinchi toifaga ega o'qituvchi pedagoglar jalb qilinishiga e'tibor berishingiz lozim. Keyingi savol. Men ta'lim sifati yuqori bo'lmagan maktabga borib ishlasam, menga boshlang'ich yordam puli va har oylik kompensatsiya to'lovlari to'lanadimi? Birinchi toifaga egaman. Yuqorida qayd etganimdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 9-yanvardagi 49-40 sonli qarorida ta'lim sifati past bo'lgan hamda olis hududda joylashgan maktablarga borib ishlovchi o'qituvchilar uchun alohida to'lovlar belgilangan. Jumladan, agar oliy yoki birinchi toifali o'qituvchi ta'lim sifati yuqori bo'lmagan, biroq olis hududda joylashgan maktabga borib ishlasa, unga belgilangan talablar asosida har oylik maxsus ustamalar, boshlang'ich yordam puli va har oylik kompensatsiya to'lovlari to'lanadi. Shuningdek, ushbu maktab olis hududda joylashmagan bo'lsa, unga faqatgina har oylik maxsus ustamalar belgilanadi. Keyingi savol. Assalomu alaykum. Oliy toifali o'qituvchiman. Olis hududga borib ishlasam, bir vaqtning o'zida ham O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 49-40 sonli qarori, ham O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining olis hududlarda joylashgan umumiy o'rta ta'lim muassasalarida faoliyat yuritayotgan pedagog xodimlarning mehnatini yanada rag'batlantirish to'g'risidagi 471 sonli qaroriga muvofiq belgilangan ustamalarni olishi mumkinmi? Javob: Agar o'qituvchi borgan maktab ham ta'lim sifati yuqori bo'lmagan, ham olis hududdagi maktab bo'lsa, u holda o'qituvchilarga bir vaqtning o'zida har ikki qarorda ko'zda tutilgan har oylik maxsus ustamalar to'lanishi mumkin. Endi so'nggi savolga to'xtalib o'tamiz. Avvaldan olis hududga qatnab ishlayotgan o'qituvchilarga ham ushbu ustamalar amal qiladimi? Ya'ni ushbu qaror qabul qilinguncha. Javob: O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 9-yanvardagi qaroriga muvofiq 2021 yilning 1-martidan boshlab ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktablarda dars berish uchun boshqa hududlardan jalb qilingan oliy va birinchi toifaga ega o'qituvchilarning bazaviy tarif stavkalariga maxsus ustamalar joriy qilingan. Buning uchun siz qaror joriy etilgan vaqtdan so'ng boshqa hududda kamida 1 yil ishlagan bo'lishingiz kerak. Ya'ni ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktabga borib ishlash uchun boshqa hududda 1 yillik pedagogik faoliyat yuritgan bo'lishingiz lozim. Shu o'rinda ma'lumot uchun bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 11-yanvardagi qaroriga asosan ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktablarda dars berish uchun boshqa hududlardan jalb qilingan oliy va birinchi toifaga ega o'qituvchilar soni 13 nafarni tashkil qilishini va ular bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Samarqand, Sirdaryo hamda Surxondaryo viloyatlarida dars berayotganligini aytib o'tishimiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.